Yomon Samarqanddan chiqadimi, Qoraqalpoqdan chiqadimi, Vatstroydan chiqadimi, Marg'ilonni sentrdan chiqadimi, kombinatdan chiqadimi, nima qizig'i bor? Bizning kemaning ichida yomonmi shu? Qabilaga o'xshaysizlar yoshlar. Men buni ko'paytiribman. Qabila qabila. Ha, siz mashad deylar, sentrlilar, kombinat deylar, Vatstroy. Men qabila bo'lib qoldim men sizlar. Nimaga unaqa bir-birini ajratadigan bo'lib qoldinglar? Toifa toifa, ular unaqa, bular bunaqa. Nimaga unaqa bo'lyapsizlar? Nimaga bunaqa? Deyi tepadan qarasiz, Marg'ilon boshidan oxirigacha 3 km chiqadi. Lekin qarasiz, 8 ta qabila yashaydi. Mashadlilar alohida, Vastroylilar alohida, Kamminatlilar yana qat bor. Xullas, shunaqa. Bu gapim yana bitta-ikkita bolachalarga yoqmabdi deymiş. Keyin oldimga men senga tushuntirib beraman. Nimaga? Qanaqa nimaga men bunga jon kuydirayotganligim. Bu dinimizning g'ami, vala tafarroqu degan, bo'linma deydi. Nima desa libo'y deymadi.